Ob-havo haroratining pasayishi aholining gaz va elektr energiyasiga bo'lgan talabini tobora oshirmoqda. Ushbu jarayonda xalqimizdan gaz va isitish uskunalaridan oqilona foydalanish, ehtiyotkorlik va hushyorlikni yanada oshirish talab etiladi. Aynan is gazda zaharlanish hamda turli yong'inlarning kelib chiqishi ham ushbu mavsumda boshqa fasllarga nisbatan ko'proq kuzatiladi. Bu nafaqat aholi, balki barcha rahbar va soha mutasaddilaridan ham kuchli mas'uliyatni talab etadi. Qish mavsumini betalofat o'tkazish, is gazdan zaharlanish va chaqnashga yo'l qo'ymaslik maqsadida tegishli tashkilotlar hamkorligida poytaxtimizning Yashnobod tumanida keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Dastavval bo'lib o'tgan yig'ilishda ishchi guruh vakillariga vazifalar yuklatildi. Fuqarolar o'rtasida hushyorlikni oshirishga qaratilgan ishlarni tashkil etish muhimligi ta'kidlandi. Shundan so'ng favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda uning tuman bo'limi, tuman hokimligi, hudud gaz, elektr tarmoqlari korxonasi, yong'inga qarshi kurashish jamiyati, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlarining 40 nafar ishchi guruhi shakllantirilib, sektorlar tarkibidagi mahallalarda nosoz isitish vositalaridan foydalanishga chek qo'yish, aholiga amaliy ko'mak berish tashabbusiga safarbar etildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining butun viloyatlar kesimida, butun tumanlar kesimida, jumladan mana shu Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan ham barcha poytaxtimizni mavjud tumanlarida hamkorlikdagi xizmatlar, u yerda mana shu avvalambor tuman hokimligi, hudud gaz vakillari, elektr tarmoqlari vakillari va yuqorida aytib o'tganimdek tuman favqulodda vaziyatlar bo'limlarining xodimlari bugun xonadonma-xonadon, uyma-uy 24 soat davomida mana shu aholimizni xotirjamligi, qaysiki mana shu yong'inlar bilan bog'liq, qaysiki mana shu yuzaga kelayotgan is gazini bilan bog'liq bo'layotgan, mana shu is gaz bilan zaharlanish bilan bog'liq bo'layotgan va havo gaz aralashmasini chaqnash bilan bog'liq bo'layotgan favqulodda vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan bir rejali tadbirlar amalga oshirilmoqda. Aholi bilan suhbatda bo'lgan ishchi guruh a'zolari tabiiy gaz hamda is gazdan zaharlanish holatlari qachonki isitish tizimiga tabiiy gazni ulashda me'yoriy talablarga rioya etmaslik hamda foydalanishda texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilmaslik, isitish uchun mo'ljallangan pechlar hamda mo'rlarning soz holatda bo'lmasligi, yaxshi tozalamaganligi oqibatida yuzaga kelishini tushuntirdilar. Elektr va isitish jihozlarining sozligini o'rgangan mutaxassislar kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha yo'l-yo'riq berish bilan birga fuqarolarning muammolari joyda hal qilish choralarini ko'rdilar. Hozirgi vaqtda hudud gaz ta'minoti poytaxt xodimlari tomonidan aholiga o'z vaqtida gaz yetkazib berish tunu kun navbatchilik ishlar tashkil qilingan tumanimizda va har bir xonadonlarni o'rganish masalasi bo'yicha yil davomida o'rganib kelinmoqda xodimlarimiz tomonidan. Baxtsiz hodisalarni oldini olish uchun, is gazi zaharlanishni oldini olish uchun fuqarolarga tushuntirish ishlari olib borilyapti, targ'ibot ishlari olib borilyapti, plakatlar ilinyapti. Bozorlarda tashkilotlarga kirib, undan tashqari mahalla-mahalla xodimlar bilan birgalikda xosiyatli mahallada mana shunaqa targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Xonadonlarga kirib, har biri bilan tushuntirishlar olib borilib, kamchiliklar aniqlansa joyida bartaraf qilib, amaliy yordam ko'rsatilmoqda fuqarolarga. Jumladan 3-chi sektor hududiga kiruvchi xonadonlarning yong'inga qarshi holati ko'zdan kechirilib, o'rganishlar davomida ishchi guruh vakillari tomonidan gaz uskunalari ko'rikdan o'tkazildi. Gaz moslamasida aniqlangan xatoliklar tuzatildi. Nosoz gaz plitalari ta'mirlanib, fuqarolarga amaliy yordam ko'rsatildi. 3-chi sektor hududiga kiruvchi xonadonlarning yong'inga qarshi holati o'rganilganda, is gazdan zaharlanishning asosiy sabablaridan biri mo'rlardan foydalanishda xavfsizlik talablarining buzilishi bilan bog'liq ko'plab kamchiliklar borligi aniqlandi. Ishchi guruh a'zolari tomonidan yaroqsiz mo'rlardan foydalanishga chek qo'yildi. Nosozlari ta'mirlandi, mo'rlar sifatli tozalandi va xavfsiz holatga keltirildi. Kuzatuvlar yakuni bo'yicha jami 24 ta yong'in xavfsizlik qoidabuzarliklari aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, 36 ta nostandart isitish pechlari tarmoqdan uzilib, 58 ta isitish pechlarining dudbo'ronlari tozalandi va soz holga keltirildi. Jarayonlarda o'tkazilayotgan tadbirlarning maqsad va vazifalari haqida tushuntirishlar berilib, is gazning paydo bo'lish sabablari, zaharlanish alomatlari va birinchi tibbiy yordam ko'rsatish tartibi tushuntirildi. Is gazdan zaharlanish holatlarining sababi ehtiyotsizlik va beparvolik ekanligi hayotiy misollar orqali ishtirokchilarga tushuntirildi. Bu borada hamkorlikda ish olib borish zarurligi, bunda fuqarolar tomonidan ham faollik talab etilishi ta'kidlandi.
Toshkent viloyati O'rtachirchiq tumani kuchli mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan neft mahsulotlarini saqlash omborida o'tkazilgan o'quv amaliy taktik mashg'ulotda viloyat va hududiy bo'linmalar jangovar tayyorgarligi sinovdan o'tkazildi. Yong'inni o'chirish jarayonida aniq harakatlar qilish, ularning jismoniy va jangovar tayyorgarliklari qay darajada ekanligiga ko'p jihatdan bog'liq. Shu bois ham tizim vakillarining kasbiy tayyorgarliklariga katta e'tibor qaratilmoqda. Mazkur tadbirda yong'inni bartaraf etish jarayonida soha xodimlari oldiga epchillik vaziyatni to'g'ri baholab, tezkor xulosa chiqarish hamda insonlar hayotini, ularning mol-mulkini asrash vazifasi qo'yildi. Mashq jarayonida yong'in xavfsizligi qoidalarining buzilishi sababli neft mahsulotlarini tashish uchun mo'ljallangan sig'imda shartli yong'in sodir bo'lganligi to'g'risida xabar kelib tushadi. Sodir bo'lgan shartli yong'inni bartaraf etish uchun voqea joyiga zudlik bilan yong'in qutqaruv bo'linmalari jalb qilindi. Bu kabi yong'inlarni bartaraf etish uchun ko'pik hosil qiluvchi modda ishlatildi. Qutqaruvchilar sodir bo'lgan shartli yong'inni bartaraf etishga kirishdilar. Jarayonlarda shartli yong'in oqibatida jabrlangan fuqarolar xavfsiz joyga olib borilib, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatildi. Yong'in o'chog'ida qolib ketgan korxona ishchi xizmatchilari evakuatsiya qilindi. O'quv amaliy mashg'ulotga jami 12 ta asosiy va maxsus yong'in qutqaruv texnikalari hamda 57 nafar yong'in qutqaruvchilar jalb etildi. Mashg'ulot yakunida ishchi xizmatchilar va yong'in qutqaruvchilar bilan mashg'ulot jarayonlari muhokama qilinib, bu kabi yong'inlarda hamkorlikda harakat qilish bo'yicha vazifalar mukammal belgilab olindi. Navbatdagi mashg'ulot Chirchiq shahrida joylashgan ko'p qavatli aholi yashash uylarida o'tkazildi. Bu kabi baland imorat larda yong'in yoki boshqa turdagi favqulodda holatlar sodir bo'lganda ularning oqibatlarini bartaraf etishda qutqaruvchilardan anchagina mashaqqat talab etiladi. Tafsilotlarga ko'ra, shartli yong'inni bartaraf etishga jalb qilingan kuch va vositalarni voqea joyiga o'z vaqtida yetib kelishlari yana bir bor sinovdan o'tkazildi. Shundan so'ng mashqqa jalb etilgan qutqaruvchilar e'lon qilingan shartli yong'inni bartaraf etishga kirishdilar. Tizim vakillari jabrlangan va bino ichida qolib ketgan fuqarolarni olib chiqib, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatishdi. Bino ichida qolib ketgan fuqarolarni qutqarishda maxsus arqon, yong'in qutqaruv avtonarvoni va boshqa turdagi vositalardan keng foydalanildi. Taktik mashq jarayonlariga jami 6 ta yong'in qutqaruv bo'linmalari hamda 25 nafar shaxsiy tarkib jalb etildi. Bu kabi profilaktik tadbirlar barcha hududlarda davom etyapti.